Bosta kirtinde turgan. Shu borganimda ertasi kun chiqib yuborganim. Ana voucher bo'ladi-yu. Айленстен берген еді. Завтрак $10. Ужин $35. Ваучер берген. Крайлы қамасын егіп отырып, шалбаса палбаса серпірләні қойып, күліге қамасын пиво, миво мазнап кезес керек. Bosta kilitinde turgan edim. Lekin hammasida injil bilan Qur'on bor. Gatifchada. Bibliyami? Injil qo'yib qo'ygan, Qur'on qo'yib qo'ygan. Bibliyami? Bibliyani qo'yib qo'ygan, Qur'on ham bor. Tortmasida turadi? Tortmasida turadi. Hayron qoldim. Да, да, да.